Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Private Money kanali. Bugungi videomizda biz sizlar bilan ko'pchilik so'ragan o'zbekcha saytdan oson pul ishlash haqida gaplashib o'tamiz. Demak, videoni boshlashdan oldin YouTube kanalimizdagi oxirgi videomizda aytib o'tgan konkursimiz g'olibini aniqlab o'tamiz. Buning uchun videomiz silkasini kopirovat qilib, biz randomli programmamizga o'tamiz. Mana o'tganimizdan keyin bu yoqqa videomiz silkasini joylab, fetish o'quvchining tugmasini bossak, bizga kommentariyalarimizni zagruzka qilib chiqarib beradi va hozirda biz aniqlaydigan g'olibimiz bizdan 50 rubl yutib oladilar. Buning uchun PK Winner tugmasini ustiga bir marta bosamiz va ko'rishingizlar mumkin. Bizani bugungi konkursimiz g'olibi Akian 4661 degan obunachimiz bo'ldilar. Sizni yutganingiz bilan tabriklaymiz. Yutuq olish uchun bizga Telegram orqali aloqaga chiqsangiz, biz sizga yutuqni tashlab beramiz. Demak, ko'rib turganingizdek, YouTube'da xuddi shunaqa mana videolarimni ko'rib, sarmoyasiz konkursda ishtirok etib, sizlar ham pul yutuqlarni yutmoqchi bo'lsangizlar, xuddi shu ko'rib turgan videolarda ham konkurs bor. Konkursda qatnashish uchun YouTube kanalimizga obuna bo'lgan bo'lishingizlar kerak va shu videoga like bosgan bo'lishingizlar kerak va kommentariya yozishingizlar kerak. Demak, hammaga omad, biz videoga qaytamiz. Sizlar tayyor bo'lsangizlar, biz videoni boshlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, bizning bugungi video obzorimizda ko'pchilik qiziqqan EcoVax sayti. Bu sayt orqali biz har xil mahsulotlar sotib olib pul ishlashimiz mumkin. Saytdan registratsiyadan o'tishimni oldingi videoda ko'rsatib o'tdim. Oson registratsiyadan o'tish, telefon raqam va parol yozib osongina registratsiyadan o'tsak bo'ladi va bizga 5000 so'm yangi registratsiyadan o'tganimiz uchun bonus tariqasida beradi. Bu haqida mana bu yerda to'liq ma'lumotlarni berib qo'ygan. X tugmasini ustiga bir marta bosamiz, saytning glavniy oynasi ochiladi bizga. Hozir bir marta saytga perezagruzka berib yuboramiz. Mana saytga perezagruzka berib yubordik, ko'rishingizlar mumkin, bizga saytda glavniy oynasi ochiladi. Demak, saytga sarmoya kiritish uchun bu yerdan saqlash tugmasini bossasizlar, bundan oldingi videoda ham ko'rsatib o'tdim. Bemalol o'zbek kartalari orqali sarmoya kiritsangizlar bo'ladi, bu sayt absolyutno o'zbekcha bo'ladi. Orqaga qaytamiz, pul yechishni sizlarga o'tgan videoda ko'rsatib o'tmagandim, lekin kecha pul yechib screenshotlarini Telegram kanalimga tashlab qo'ydim, buni ham hozir sizlarga ekran chetida ko'rsatib o'taman. Agar qanaqadir muammoingiz bo'lsa, yordam bo'limidan bemalol olsanglar bo'ladi, xolasanglar mana predlojeniyasini sizgacha tutib olishingizlar mumkin. Demak, pastda 5ta bo'lim bor, 2-chi bo'lim orqali sizlar mahsulotlar, ya'ni saytda tovarlari haqida tanishib chiqishingizlar mumkin. O'tgan videoda sizlarga 100 ming so'm sarmoya kiritib, mana mashina Debot X2 tarifini sotib olgandim, ya'ni 100 ming so'mga sotib olsak bo'ladi, kunlik daromadimiz 7 ming so'mni tashkil qiladi. Obshiy 90 kun ishlab beradi hamma tarif bizga, shunda obshiy daromadimiz 630 ming so'm bo'ladi. Xuddi shu tariqa sizlar ham kirib ko'rsanglar bo'ladi. Sayt yangi, hali ko'pchilik bu saytda ko'p ishlaydi deyapti. Shu qatori men ham, chunki yangi ochildi, hozirda reklama jarayonida, ya'ni saytga ko'proq odamlarni chaqirish jarayonida bo'ladi. Demak, bu yerdan sizlar mahsulotlarni ko'rib chiqishingizlar mumkin. Sotib olish uchun sarmoya kiritganimizdan keyin sotib olish tugmasini bosib, past yana sotib olish tugmasini bosib, sizlar bemalol tarifni sotib olsanglar bo'ladi, ya'ni mahsulotini. Sotib olganingizdan keyin bu yerda bir tugmasi yonib qoladi. Demak, sotishdan oldingi mahsulotlarni sizlar ko'rib borishingiz mumkin. Bundan oldingi tariflari mahsulotlarni ko'rib borsanglar bo'ladi. Yaqinda bu tariflar ham, ya'ni shunga o'xshagan tariflar ham tez-tez chiqib turadi, chunki sayt yangi, o'shaning uchun hali yangi tariflar chiqarmayapti. Faollik bo'limini ko'rsatib o'tgandim. Bu bo'lim orqali sizlar sarmoyasiz 60 ming so'm bonus olishingiz mumkin edi. Men kecha bu bonusni oldim, ya'ni 60 mingni va sraza yechib aytib o'tgandim, screenshotlarini tashab qo'ydim. Buning uchun mana mana shu 4ta topshiriq bajarishingizlar kerak, sarmoya kiritishingizlar kerak, platforma qoidalarini o'qishingizlar kerak, do'stingizlarni taklif qilishingizlar kerak. Demak, bizda keyingi bo'limi jamoa bo'limi. Bu bo'lim orqali saytga do'stingizlarni chaqirib, yana pul daromad olishingiz mumkin. Silkalarni ham o'sha bo'limdan olsanglar bo'ladi. Va oxirgisidagi bu meniki bo'limi. Bu bo'lim orqali sizlar polni nastroykalarini qilsanglar bo'ladi. Agar pul yechmoqchi bo'lsanglar, birinchi bo'lib bank hisob raqamasi bog'lash bo'limi orqali sizlar o'zingizlarni bank kartalarini qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerdan mana pul yoki hisob qo'shish tugmasini bosib, bemalol kartalarni qo'shib qo'yinglar, pul yechishdan oldim. Demak, aytib o'tgandek, saqlash bo'limi orqali sarmoya kiritamiz. Demak, sizlar saytdan pul yechmoqchi bo'lsanglar, mana yechib olish tugmasini ustiga bir marta bossanglar, pul yechish oynasi ochiladi. Minimalni 10 ming so'mdan boshlab sizlar bu saytdan pul yechsanglar bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, minimal kassa kam, xohlagan kuningizda soat 9:00 dan 21:00 gacha bemalol pul yechishga transaksiya qoldirib qo'ysanglar bo'ladi. Faqat bir kunda bir marta sizlar pul yecha olasizlar. Obshiy 48 soat ichida kelib tushadi degan, lekin menga bir kunda kelib tushdi. 48 soatga cho'zilmadi. Bitta narsasi bor, komissiyasi 15% deb tashkil qiladi. Nega bunaqa desanglar, bu sayt adminlari, ya'ni inostrans bo'ladi, chet elliklar bo'ladi, o'zini valyutasini bizga so'm qilib o'g'irib kartamizga tashlab berguncha kattaroq komissiya oladi. O'shaning uchun komissiyasi 15% ni tashkil qiladi bu saytda. Lekin bemalol hozirda kirib ishonib sizlar ham pul ishlasanglar bo'ladi, chunki sayt hozirda yangi. Aytib o'tgandek, bu yerdan sizlar birinchi qatordan summani yozasizlar, ikkinchi qatordan bank kartalarini tanlab o'tishingiz kerak, saqlanib qolgan bank kartalarini. Keyin darhol checking tugmasini bossanglar, transaksiya qabul qilinadi. Aytib o'tgandek, uzoqi bir kun ichida sayt pullarni to'lab beradi. Demak, pul yechgandan keyin istoriyalarni qattan ko'rib boramiz desanglar, buning uchun mana chiqish bo'yicha ko'rsatmalar tugmasini ustiga bir marta bossanglar, sizlar pul yechgan istoriyalarni ko'rib borishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, men bu saytdan 216 ming so'm yechib o'tdim va 15% komissiyasi bilan 190 mingcha menga kelib tushdi. Buni screenshotlarini Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Keyin bu saytning yangiliklarini aytib o'taman. Bugundan boshlab bu sayt Telegram guruhida har kuni soat 19:00 da savol beriladi. O'sha savolga birinchi topgan 10 ta odamga balansiga 3 ming so'mdan tashlab beriladi. Ya'ni bu auksion har kuni o'ynaladi. Bemalol Telegram guruhiga obuna bo'lib qo'yib, har kuni 3 ming so'mdan sizlar yutib olishingiz mumkin va agar qachondir pul yechib screenshotini yana guruhga tashlab qo'ysanglar, yana sizlar 2 ming so'm balansingizga bonus olishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, sayt xuddi shundan iborat. Xohlasanglar sizlar ham kirib bemalol pul ishlashingiz mumkin, xohlamasanglar yo'q, buni hammasi o'zingizga bog'liq.
Mana ko'rib turganingizdek, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Agar kimga bu sayt qiziq bo'lsa, sayt ssilkasi opisaniyada va zakriplanni kommentariyada bo'ladi. O'tib sizlar ham bemalol pul ishlashingiz mumkin. Demak, videoni boshida aytib o'tganimdek, bu videoda ham konkurs bor. Konkurs shartlarini ham videoni boshida aytib o'tganman. Bemalol o'tib ko'rib, sizlar ham pul yutuqlarini yutib olishingiz mumkin. Demak, hammaga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.